Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdosh. Vahimada psixolog maslahatini navbatdagi darsi 8-dars. Siz vahimadan chiqib ketishingiz uchun o'zingizda sifatlar paydo qildingiz. Birinchisi, o'zingizga rahmingiz kelmadi. Nima rahm kelish kerak? Soppa-sog' odam bo'lsa. Ham miyani ichida yomon fikrlar, vahimali fikrlar paydo bo'pti. Hop, tashlayman deb o'zingizga real baho berdingiz, kuchliman deb. Men ojizman, menga rahming kelsin, rahmlaring kelsin emas, men kuchliman deb baho berdingiz. Ikkinchi sifat uyalish. Nimada uyalishim kerak? Qo'rquv keldi o'sha paytda, o'tdi, ketdi dedingiz. Va uchinchi sizga yo'nalish berdim. Sizning shu holatingizga qarab xotiringizda bo'lib o'tgan qancha voqea hodisaga qarab kechirib yubordingiz va nima qildi shunga dedingiz. Bugun esa siz omadlimisiz degan savolga javob beramiz. Depressiya nimaligini tushundingiz? Depressiya hayotingizda bo'layotgan voqea hodisalarga qarab men yenga olmayman degan fikr bilan fikrlash depressiyadir. Endi omadlimisiz yoki omadsizmisiz? Nega ba'zi insonlar hech narsaga erishmaydi? Ular aqlli, keng fikrda bo'ladilar-u, ba'zan bemasa ishlar qilishadi. Tashqi ko'rinishlardan tarbiyali tuyulishadi. Hayotda tez-tez qoqiladilar. Nega shunday, a? Kuzatuvlar natijasi quyidagicha. Inson o'zini aldaydi. Bu toifadagilar o'z hisoblariga doimo xiyonat qilishadi. Biror natijaga erishaman degan odam balki boshqalarni aldar, ammo o'zini aldasa-chi? Hayotda kimdir unga yoqmasa, uni yolg'onchi va qabih odam deb o'ziga ishontiradi. Mehnat qilib boygan odamni ko'rsa, bu harom yo'llar bilan boygan. Harom xo'r yib to'ymas deb ulardan ayb qidirishadi. O'zini boshqalardan ustun deb o'ylaydigan yolg'onini doim o'ziga sotadi. Bu xiyonat emasmi? Bu xiyonat emasmi? Kam narsani ko'rib katta deb baholash bu xiyonat emasmi o'zingizga nisbatan? Birinchisi, demak, insonlar o'zini o'zaldar ekan. Ikkinchisi, barakasizlik. Bu dunyoda sizning kuchingiz sarf bo'lgan hamma narsa, farzandlaringiz, korxonangiz, boyligingiz, inshootingiz barakaga aylanishi lozim. Talab qilinayotgan kuchga o'z kuchingizni sarflamay bo'laveradi. Shunisi ham bo'laveradi. Ek charchab ketdim desangiz, o'zingizni kuchsizlantirasiz. Xuddi shu yerdan bola tarbiyasidagi baraka ham ko'tariladi. O'g'il ishyoqmas, qiz katta kalta fahm, xotin urushqoq bo'ladi. Korxona esa bankrot bo'ladi. Ya'ni bu bebarakalik bilan fikrlash. Uchinchi, do'st yor birodarlarga xiyonat. Faqat o'ziga kerak do'stlarga mulozamat qilib, kambag'al, muhtoj insonlarni atrofida quvadi. Muhtoj, kaltafahm deb ulardan chirkanadi. Katta odamlar bilan gaplashish kerak degan katta o'ylar omadsizning ko'zini boyaydi. Hamma bilan chiqisha olmaslik, tez urushib qolish, do'stlik, munosabat va muomalaning qisqa muddatda nizoga aylanishi omadsizlarning yana bir ko'rsatkichidir. Ya'ni do'stlik. Bu menga kerak, shuning uchun do'stlashaman. Bu boy kerak bo'lib qoladi. Bundan ishlas chiqmaydi, bu kerak emas, do'st emas. G'ayritabiiy odatlar paydo qiladi bu insonlar. Omadsiz insonlarni o'zi tarbiyasizam deyishimiz mumkin. Qonun, qoida, kelishuv, bitim, sulh, lafz, sir, so'z berish, rahmat aytish bobini ular o'qib ko'rmagan. Lafzda turmaydi, bitim tuzmaydi, aytgan gapini qilmaydi.
har kun o'zini al deydi. Vahimadan chiqaman deb. O'z xato va kamchiliklarini tan olmaydi. Kechikish bu odamlarning shior. Qayerda kechikkan odam ko'rdingizmi? Demak, omadsizlikni, mas'uliyatsizlikni, betamizlikni bo'yniga olgan. Fikrlash tizimi bo'laveradi deb fikrlaydigan odamdir. Dissiz kiyinish, ma'nisiz gapirish, asossiz maqtanish ham omadsizlarning bir sifatidir. Sevinch Ahmedova. Vahima kasalida omad va omadsizlik nima keragi bor deyotgan bo'lishingiz mumkin. Aslida mana shu fikrlash tizimingizni omadlilikka, barakalikka, qat'iyatlikka, jur'atga o'tkazmas ekansiz, siz vahimadan chiqib keta olmaysiz. Didsiz kiyinish, ma'nisiz gapirish, asossiz maqtanish ana shu vahima, vasvas kasalini bir bo'lagi. Omadsiz insonlar sochidan oyog'igacha qimmatbaho, ammo didsiz kiyinishni yaxshi ko'rishadi. Ular xonaga soqol olinmagan, krossovkada va xonaga omadsizlik kidini tarqatuvchi kayfiyat bilan kirishadi. Dazmollanmagan shimni kiya olishmagan tufayli doimo jinsi kiyim kiyib yurishadi go'yo. Yuz ifodasida nimadir yoqmasligini bildiradi boshqalarga. Bu passiv agressiya deyiladi. Doimo o'zidan, o'zgalardan ayb qidiradi, nolib yuradi. Gapni boshidan kimmidir ayblab nolayotganligini tushunib olishingiz mumkin. Qog'dan qor yoqsa, hamma yeb quruq qolganligini bildiradi. Hamma hozir uni aldayotgandek tuyulaveradi. Ustidan kulayotgandek tuyulaveradi. Uni kimdir hozir muhokama qilayotgandek, meni g'ajiyapti, mendan foydalanyapti deb qo'yishadi go'yo. Ishxonasini yomonlab, oylikni kutadi. Xotinni yomonlab uni bolalarini onasi qilaveradi. Menga osonmi o'z bolamni ursam? Xotinimni tarbiyalab charchab ketsam, ishxonada ham eng og'ir muammolarni ko'tarib chiqsam, menga osonmi deb qo'yishadi. Omadsizlarning maqsadi o'sha maqsadni avval bayram qilish bilan boshlanadi. Maqsadga qadam qo'yilmaydi. Keraksiz tortishuvlarda doimo yengib chiqishadi. Omadsiz insonlar doimo o'z to'g'riliklarini, aqlli ekanligini, to'rmuchasi boshqalardan kuchliligini men aytganim qimmatdi. Ya'ni yurursin bilganini qilib deb qo'yishadi. Chunki ularning ko'pchiligi chiroyli gapirishni bilishadi. Bitta omadsizning haqiqiy ko'rsatkichi bor. U hech qachon xo'p demaydi. Endi omadsiz insonni qayerdan tanib olar ekanmiz? Omadsiz insonni tanish yo'li bor. Omadsizni aniqlash usuli. Omadsizni bir ko'rishda aniqlash oson. Ular keyin degan so'zni har ikki gapini birda qo'llaydilar. Yana nega shoshasiz? Avval o'ylab, keyin maslahatlashib olaylik deb o'z donoliklarini ko'rsatib qo'yadilar. Shu bilan birga ular bir o'ylab ish qilish kerak. Bular bo'lmas narsani haqib ketaveradimi? Deb hammani shashtini orqaga qaytaradigan insonlar. Shoshma, shoshma degan odamlar. Shu bilan bo'ladigan ishning barakasini uchirib yuborishadi. Ular hech qachon hech narsaga vaqt yetmaydigan odamlar. Ertaga so'zi lug'at boyligining 90%ni tashkil etsa, shundan keyin agar mashaqa qilsa, mashaqa bo'lsa, avval mashaqa bo'lib olsin degan gapi mazmunini, fikrlarini asosiy qismi hisoblanadi. Inson bilan gaplashganingizda uning gaplariga e'tibor bering. U omadsizmi? Demak, sizga omadsizligini yuqtiradi. Siz omadsizmisiz? Demak, vahimadan chiqib ketish uchun avvalo keyinga, bo'lar
degan gaplarni leksikoningizdan chiqaring. Fikrlash tizimingiz ichidan mana shu gaplar qaror chiqara olmaslik fikrlari ketmas ekan vahimadan qutulib bo'lmaydi. Psixologning bir xulosasini eshiting endi. Inson dalaga urug' ekadi. Aslida u urug' ekmaydi, aslida u qalbini dalaga ekadi. Qalbida nima bo'lsa, ana o'sha unib chiqadi. Bebarakalik yoki baraka, yengillik bilan erishilgan baraka yoki og'ir azobli mehnatlarni bebarakaligi. Suvsizlik bo'lganda ham yengib chiqish mana shu omad. Endi rasm chizgan odam ham xuddi dalaga ekin-tikin qilgan odamdek o'z rasmini chizgilarni ichiga ko'zini emas, ko'rganini emas, ilmini emas, qalbini ekadi. Rasm bo'yoq ishlatmaydi. U qalb rangini, qalb bo'yog'ini ishlatadi. U yo yig'latib, yuzni qorong'i zulmatga cho'mdiradigan rasm chizadi, yoki u sizni yuzni charog'on qiladigan, har qaraganingizda ko'ningiz ko'tariladigan rasm chizadi. Tarbiya berayotgan ota-ona o'z farzandiga "Mana shunaqa bo'lasan, mamdo bo'lasan" degan falsafasini emas, o'z qalbini, qalbining ichidagi qalb ovozini, mehrini, qalbining ichidagi kayfiyatini, ulug'ligini inom qiladi. Farzand to'g'ri yoki o'g'ri, yalqov yoki shijoatli bo'ladi. Hikoya yozgan inson kitobiga harf bitmaydi. U qalbini yozadi. Shuning uchun ham ba'zi kitoblar ko'p tirajda sotilsa, ba'zilari o'qilmay qolib ketadi. Yo'lga chiqqan haydovchi yo'lga mashinasini solmaydi, qalbini soladi. Shuning uchun kimdir halokatga uchraydi. Voy shunaqa bo'lsa ya deb yo'lga chiqadi. Boshqa birov esa hech qachon yomon vaziyatga tushmaydi. Yaxshilik panohida bo'ladi. Musiqa yozgan inson ham aslida musiqa yozmasdan musiqani ichiga qalbini joylaydi. Shuning uchun ba'zi kuylarni tinglaganingizda u sizga qanoat baxsh etadi. Ba'zilarini esa o'chir deysiz. Kechki ovqatni pishirayotgan inson qozonga masalliq solmaydi. O'z qalbini pishiradi. Bu ovqatni yeganlar bir-biriga jahl qilib urushadilar yoki bu ovqatni yeganlar ana shu qalbning ichidagi kuch bilan yaxshi kayfiyatli bo'lishadi. Sovuq izg'irinda muzlar yog'ilsa, sovqatgan lablarim dir-dir titrasa, bir qo'lim birini sekin yupatsa, qo'rqmadim sovuqdan, shamollamadim. O'sha qadamlarim mayus yurganda, dambadam qo'llarim yuzim silasa, bu sho'r suv tomchidek og'zim namlasa, qo'rqmadim sho'r suvni icha olmadim. Sochlarimni mayin yillar sepasa, yanoqlarim qirmizi uyalsa, ko'zlarim nam kiprikni sekin yashirsa, qo'rqmadim ko'zimni alday olmadim. Mayus va vazmin bo'lib labzim so'zlasa, gaplarim birma-bir sekin adashsa, nafasim bo'g'zimda ammo yetmasa, qo'rqmadim ovozim eshittirmadim. Sukunat ovozsiz qalbni titratsa, qora tun, hilol oy sekin so'rasa, yuragim ayt desa, to'lsa va toshsa, qo'rqmadim sukunat roz aylamadim. Aytmadim, qaytmadim, qo'rqa olmadim. Siz ham hech narsadan qo'rqmayman degan fikrni, haromdan, qorolikdan, zulmatdan qo'rqish kerakligini, yaxshilikdan, shijoatdan, qadam qo'yishdan qo'rqmaslik kerakligini, hech
hech narsadan qo'rqish kerak emasligini ichingizga singdiring. Siz hech va yana hech narsadan qo'rqmaysiz.